Хозяйственныйда 12 000 ga ishlab olganman, tushundingizmi? Tegmamagin umurim. Ancha million bo'lsin, mana. Pul ishlashmi mana. Mana deyapsizki, pul olmayapman sizga. Man sizga shuning uchun kelgandim. Mana. Ko'kcha esa o'sha shahvaydan. Mana. Mana. Hozir ko'rasiz. Mana sizga. Ko'tingizdan bo'lgan joysi. Ne bu? Hozir kelgan paytingiz bo'xin chiqaraman, qarab turing. Ne? Okey, shunaqa bo'ladi, tushunasizmi? Birov puli yoki narsani nimga rahmat deng. Shunchasi qo'lim chiqmayapti. Yordamlashavering. Men boqyapsan, yordamlashmayman. O'zim qarab chiqdim. Basharangiz yoraman, yoraman. Chiroyli pardalarimiz bor, mana klientlarga ko'rsatamiz. Klientlarga yoqmadi lekin. Aytaysiz, sifat olib bering. Men boq deyapsan, shuncha pul tashlagan. Olib berasiz olmasizmi? Olib bering. Olib bering, olib bering. Olib bering. O'zlar bilan yeysizlar olib berganingizni. Nima sifat ekan mana. Hozir ko'raman. Qanday tepagacha chiqarkansiz siz. Tutib olaman borku. Mana. Chiroyli ekan. Hozir bir joyini kesib qo'ysam, keyin olib bersanglar bo'ladi. Hozir nimdan mana. Hey, tush pastga! Mana. Pardesi o'zizga ham. Ne? Mana. Olib dumiga sal. Mana. Oching borlar. Ochib qo'y, pardani ilib tashlaydi. Mana narsa. Ilib tashlaydi jalab. Mana. Mana parda bermaysizmi? O'zim bilmaysiz shu Dumingda oyarsan. Qanday? Mana qo'ying, mana. Qo'ying, zo'ning. Aqasi bo'lsa qo'yinglar. Men aytaman mana. Abdi qo'ng'ir xotin o'chirib tashlaysiz. Nima qo'ying ishtonmi?